Barchaga assalomu alaykum azizlar. Horror ikkinchi qismiga xush kelibsiz. Ana ayiqni topishimiz kerak. Xullas kalom bizdan nuqul berkinadi. Xo'p, birinchisi mana shu yerda bilaman. Bo'ldi. O'yin boshlandi. Adashmasam ikkinchisi podval, yo'q, vannada. Nuqul mana shuni podval bilan alishtiraman. Vanna deydi mana. Topdim. Xo'p, uchinchisi endi ana u sirli xonada. Xo'p. Bu yerlar juda ham qo'rqinchli. Ovozi ham ustiga ustak. Mana shu yerda. Xo'p, adashmasam o'tgan qismda biz bu tomonga borgandik, aroq chiqqandi, to'g'riga borgandik, aroq chiqqandi. Xo'p, ayiq mana shu yerda turibdi. Demak, yo'l mana shu yerda. Bir dona mana shu yerda. Top mani. Bo'ldi, hozir men seni topaman. Demak, bu yerda hech qanaqangi aroqlar yo'q, hech qanaqasiga. Xo'p. O'zi nimadir qimirladi menimcha. Xo'p, azizlar, agar shoshmanglar, agar bu tomonda borib bo'lmasa, bu tomonga borib bo'lmasa, demak, biz kelgan joyimizga qaytamiz. Kelgan joyimizga qaytamiz. Demak, uyi o'rtasiga yana yashirinib olgan bu parazit. Xo'p. Aroq shishalari, eshikka kirib bo'lmaydi. Aha. Va yana podvalda, yana vannadami? Yo'q, vannada yo'q. Xo'p, podvalga kirgan точный, bu parazit podvalga kirgan. Xo'p, qanisan? Qanisan ayiqbachcha? Hozir topaman men sen, baribir topaman. Xo'p. Qanisan? Adashmasam, kulishdi jonga tegdi. Adashmasam xotinim boshida aytgandi, menga ayiq ham ketir degandi, pitsa bilan birga. Yana bilmadim. O'qiganday bo'lgandim o'tgan qismda. Xo'p. Bu yerda aniq yo'q bu parazit. Da, bu yerda aniq yo'q. Chiqamiz podvaldan. Demak, o'sha sirli xonada obbo kulish davom etyapti mana bu. Demak, o'sha sirli xonada, yo'q, shoshmanglar, xotinimning oldiga kirganda, da, hozir boraman. Xotinimning o'zi nimagadir yo'q. Xo'p, mana shu yerda. Ayiqvachcha, qanisan? Xo'p, bu kimni rasmi? Qo'rqinchli ekan. Kompyuter. Xo'p, televizor. Xo'p, xotinimning o'zi yo'q nimagadir. Uxlagandi lekin prosta. Mayli, chiqamiz. Boshqa ilojim yo'q. O'sha sirli xonaga qarab yo'l olaman. Xo'p. Xo'sh. Biz o'ngga borishimiz mumkin emas. Arvoh chiqadi. Shoshmanglar. Arvoh ortimdan chiqdi. Bu degani xo'p, bu yer ham katta ekan ancha. Xo'p. Shoshmanglar. Arvoh ortimdan chiqdi. Agar ortga qarasam hozir arvoh bor. Agar orqachalikka yursaychi. Normal arvoh yo'q. Xo'p, bu tomondachi? Kuku, o, joy bor ekan. Yana orqaga qarab yurish kerak. Xo'p. Xo'sh. Butilka. Bu yer katta ekan ancha. Xo'p. Ayiqvachcha qanisan? Obbo. Butilka bo'ldi. Orqachalikka sekin-sekin yurib, yerga qarab, iboli kayzo bo'lib, oh, yaxshi, yomon emas. O'yin qoidalarini tushunib oldim. Bu yerda ham yo'q ekan parazit. Xo'p, iboli kayzo bo'lib boramiz. Tak, arvoh meni ko'rmadi. Arvoh meni ko'rmadi. Juda ham zo'r gap. Xo'p. O'zi qayerdan kelgandim? Azizlar, men chalkashib ketdim. Bo'ldi, shu yerdan kelgandim. Qaytamiz. Menimcha arvoh ortimdan yuribdi. Agar ortga qarasam, agar arvoh bo'lsa, demak, ortimdan parazit ortimdan yurgan ekan. Demak, qaramasak, hech narsa qilmaydi. Da. Yana o'sha ayiq betini ko'ramanmi? Koridor orqasida turadi. Xo'p, demak, qaramasak hech narsa qilmaydi. Mayli, ke, birinchi ayiq olamiz, oldik. Yaxshi. Xo'p, ikkinchisi bu safar aniq bilaman, vannada. Vanna qani? Mana. Ke. Mana. Oldik ikkitasini. Xo'p. Arvoh hozir ham ortimdami? Yo'q, hozir ortimda emas. Demak, o'sha sirli xonaga kirishim bilan ortimda arvoh paydo bo'lar ekan. Mayli. Xo'p, birinchi ayig'i bilaman joyini, o'sha sirli xonada. Ikkinchisi yor o'ng tomonda, yo to'g'rida menimcha yo'l yo'q edi. Xo'p, arvoh menimcha mana shu qichqiriqdan keyin ortimda paydo bo'ladi. Baribir ham tez harakat qilmasdan olamiz. Shu yerga qarab ketamiz. Xo'p, hozir men seni topaman. Hozir men seni parazit topaman. Birinchi bo'lib bu yerga kirdik. Yo'q, Iboli Kayzo bo'lib chiqamiz bu yerdan. Xo'p, oldimizda ikkita yo'l, yo to'g'riga, yo chapga. Mayli, chapga boramiz, chapga yo'l yo'q ekan, demak to'g'riga. Xo'p, bitta chapga yo'l bor. Hozircha miyamda nimadir bor. Xo'p, mana shu koridordamiz. Bu tomonga qarab ketamiz. Kulma, iltimos. Xo'p, to'g'riga yana bitta koridor. Ha, bu yerda hech narsa yo'q. Tushunarli, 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 tushunarli. Oppa, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p, to'g'riga borish kerak. Так. Va bu yerda ham hech narsa yo'q, bo'ldi. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Endi ikkinchi yo'lga qarab yuramiz. Ikkinchi yo'l esa shu yermi? Так, shu yer ekan. Yo'q, bu yer o'zim kelgan joy. O'zim kelgan joy. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Shu tomonga qarab ketamiz. Да. Bu nima bu urasi? Parazit ayiq, qanisan? Xo'p. Qanaqangidir xonaga keldim. Shkaf ochiladimi, yo'qmi? Yo'q. Xo'p, tushunarli. Arvoh ko'rdim. Ortimdan yuribdi. Kuladi ham yana. Xo'p, bu yerdan chiqamiz. Demak, azizlar, kiraverishda chapda, o'ng tomonda hech narsa yo'q. Absolyut hech narsa yo'q. Xo'p, kiraverish o'zi mana shu yer. Yo'q, bu yer emas, bu yer emas. Bundan bitta oldingisi. Mana shu yer. Mana shu yerda turgandi. Xo'p, uyim, arvoh. Shu tomonga qarab ketamiz. Xo'p. Bu yerda esa, xo'p, kichkinagina joy. To'g'rida hech narsa yo'q. Bu tomonda esa ikkinchi arvoh chiqmasa bo'ldi hozir. Xo'p. Va да, bu shkaf bor, bo'ldi. Tushunarli. A, mana topdim. Parazit. Oh, arvoh. Parazit. Xo'p. Xo'p, ikkinchi ayiq ham topdim. Endi qayerga berkingan bo'lishi mumkin? Bilmadim, bilmadim, bilmadim. Necha marta topish kerak uni? Unisini ham bilmayman. Xo'p, endi u yerga borsak bo'ladi. Chunki u yerda yana berkinishi mumkin yoki bu yerga borsak bo'ladi. Mayli, bu tomonga borib ko'ramiz. U yer man juda tushunmadim, boshim aylanib ketdi. Xo'p. Ha, tushunarli, tushunarli. Yo'limiz bitta o'sha yer yoki uyga qaytgan bu parazit. A, shoshmanglar, lampali xonada oxirida. O'sha yerga borib ko'ramiz. Bu yerda тупик, bu yerda turmagan bo'lishi mumkin. Да, sekin, sekin qayrilib. Ha, yaxshi. Arvoh menimcha hali ham ortimdan yuribdi. Xo'p, chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Kayzi, o'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Xo'p, bu yerda ikkita yo'lak chiqadi. Kelinglar, mana shu tomonga qarab ketamiz. Birinchi navbatda ikkita tomonni ham ko'rib, keyin qaytamiz. Va koridor oxirida bizni o'lim, yo'q, o'lim emas, o'lim emas. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Shu yerdan to'g'ri yurish kerak. Ha, ajoyib. Arvoh ortimdan yurar ekan, просто bo'ldi. Hech qanaqangi yomon emas, нормальный мужик ekan. Menimcha ayol kishi edi. Hop, chiqamiz, chiqamiz. Opa, chiqdik. Endi oxirgi variant to'g'riga yoki uyga qaytamiz. Xo'p, va to'g'riga bizni, oh, mana parazitga. Bo'ldi. Tugadi. Telefon. Qani telefon? Xo'p, chiqish kerak bu yerdan. Chiqish kerak, chiqish kerak, chiqish kerak. Menimcha shu yerda edi. Oh, mana telefonim, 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 telefonim. Ber, ber. Telefonni Oh. Mia, hey baby, where you? Qayerdasan? Hey azizam, qayerdasan? Men yotoqxonadaman, men kutyapman. Bu nima bu? Atata. Bunaqa gaplar yozma menga. Xo'p. Arvoh bormi, yo'qmi yana? Xo'p, bu yerdan chiqaman tezroq, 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 tezroq uyga qaytamiz, qaytamiz, qaytamiz. Oh, xavfsiz joydaman menimcha. Xo'p. Yotoqxonadaman dedimi? Bizda yotoqxona yo'q-u. Miya, nima qilyapsan? Jinnimisan? Miyang qatig'i chiqadi-yu. Qilma, qilma. Qilma. Uni qaranglar. Qanaqa men bu jinni to'xtatsam bo'ladi? Xo'p, yotoqxonadaman dedi. Bizda yotoqxona yo'q. Bu mehmonxona. Qilma. Yo tavba. Nima qilsam bo'ladi bu jinnini? Basharasiga suv sepamizmi? Nima bo'ldi? Xo'p, зажигалка, nima bu? Miya. Nima qilay? Azizam. A few days after moving in, I found a hidden room behind the wall. 5-6 kun oldin men devor oldida bitta xona topdim. But one thing caught my attention. The gold necklace. I felt like I had to pick it up. Xo'p. Scratched on the bottom was the words. Xo'p. Aquilus. Xo'p, tushunarli, As soon tushunarli. as I put it on, I felt an inner sense of relief. You didn't even notice. Okey. Juda tez You are gapirar a ekan, terrible короче. husband. Man unaqa yomon er emasman. Manimcha, man chiqishga qo'ymaydi. Xullas kalom, 5-6 kun oldin mana shu devorlarni qaysinisidir orqasida yashirin xona topgan ekan. Yashirin xonadan qanaqangidir oltin bilaguzuk topgan ekan. Uni kiyish bilan ozodlik bo'ldim. Bir bola bir narsalar bor. Tomi ketganda, короче, Oculus degan yozuvi ham bor ekan. San hatto sezmading ham meni jinni bo'lganimni, san ermassan, san balosan, battarsan deb meni qarg'ashni boshladi. Короче, o'zingizlar ko'rdinglar. Xo'p, nimaga qorong'u? Shoshmanglar. Bunaqa emasdi uyimiz. Manimcha ochiladimi yo'qmi? Yo'q, ochilmaydi. Xo'p. Miya, ke hammasini gaplashib olamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'rqma. San tashlab ketmayman. Jinni bo'lsang. Xo'p. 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 Nima bu? Qo'rqmanglar. Xo'p. Xo'p, bu manimcha dasturxon. Kayzon qayla. Manimcha bu dasturxon. Kravat emas u. Xo'p, o'tinlar. Tak, chiq. Mana shu yerda yo'l bor edi, adashmasam. Yo'q, tepaga yo'l bor ekan. Hu, nima? Azizlar, nima bor? Koko. Xo'p. Слишком ko'p lokatsiya bo'lib ketyapti. Manimcha o'sha yer edi. Xullas kalom, hozir men aytgan gaplar qanaqa yashirin xona, qanaqa oltin bilaguzuk. Sen jinni bo'lgansan, bor devorga boshing ur deganman. Uni qachon aytdim bilmadim. Xo'p. Ortimda hech kim yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Kim? Nima? Miya. Jinnilik qilma, iltimos. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Hech kim yo'qmi? Nima qilyapsan? Miya. Mana o'sha aytgan oltin bilaguzuk. Miya. Nima bo'ldi senga? Hammasi normalmi? Jonim, birga kechib o'tamiz hammasini. Qo'rqma. Qo'rqma, hammasi yaxshi bo'ladi. Men seni tashlab ketmayman. Bitta oltin simvoli. Lombardga beramiz. Yo'q, buni hech narsa qilib bo'lmaydi. Demak, boshqa joyga borish kerak. Xo'p. Menimcha bitta yo'l mana shu yer. Huh. Xo'p, ikkita yo'l bo'lib ketdi bu ham. O'rindiq. Televizor. Televizorga balo bormi? O'tirib bo'ladimi? Televizor ko'rmoqchi edim. Mayli. Nima bu? Nimasan? Qanaqangidir rasm tushgan. Huh. Yo'q, azizlar, narigi tomonga borishdan oldin bir narsani aytgan bo'lardim. Ushbu qismimiz mana shu yerda tugaydi. Afsuski, yana nimagadir men yo'qman, tavba. Mayli, xotinimning oldiga borib qolaman. O'shani oldida turay biroz. Birozgina turamiz shuni oldida. Normalniy. Qo'rqma, hammasi yaxshi bo'ladi, jonim. Buni Lombardga beramiz, senga boshqa olamiz. Unqayla bechorani, ko'zchalarning chiroyliligini. Mayli, azizlar, sizlar bilan Kayzo va uni xotini bo'ldi. Biroz jinniroq xotinim. To'g'ri tushunasizlar. Kelgusi qismda ko'rishguncha deb qolaman. Barchaga xayr.